Diqqat! Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. O'zbek tilidagi animatsiya muallifi hech kimni yoki hech narsani targ'ib qilmaydi. Bu shunchaki animatsiya. Ushbu video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, o'z layklaringizni ham bosing. Bu siz uchun qiyin emas-ku. Biz uchun esa yoqimli. Barchangizga maroqli tomosha tilaymiz. Xo'sh, o'zimni zombi cho'chqachalarim. Короче, menga uy qurish kerak. Sizlarda bo'lsa oldin qishloqdagi uyimni yoqib tashladim. Endi esa menga yangi uy qurishinglar kerak. Давайте, turma, birodar, tezlashsangchi. Menga qanchalik tez uy qursangiz, shunchalik ajoyib va juda ham yaxshi bo'lar edi. Ajoyib, barakalla. O, уже birdaniga hamma narsani boshlab ketdingiz. Ha, mayli, ajoyib. Bo'ldi, sizlar kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Biz tezroq 2000 ta bo'lmoqchimiz. Biz уже 1000 ta bo'ldik. Ajoyib, barakalla, братан. Juda ham ajoyib лёгкий quryapsizlar. Sizlar bilan Grox. Assalomu alaykum barchaga. Okay, let's go, bro. O, ajoyib. Men kirib olsam bo'ladimi? Ajoyib, barakalla. Rahmat kattakon. O, deyarli puli bitdi va tepasi oynani qo'yish qoldi. Xolos, yana bir ikkita devorlar va hamma narsa deyarli tayyor bo'ladi. Ajoyib, братан, sen ajoyibsan va uying ham, ya'ni qurishing ham juda ham ajoyib. Barakalla, братан, ajoyib. Wow! Naqadar ajoyib ishlaysizlar ra narsalarni. Okay, let's go. Deyarli tugadi. Давай, братан, chiqamiz. Okay, eshikni qo'y va ajoyib, barakalla, juda ham zo'r qurib tashladinglar. Gap bo'lishi mumkin emas, juda ham zo'r qurib tashladinglar. Вообще легкий, легкий, короче, zo'r qurdinglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Men buni kechib qoldim. Mana senga, короче. Barakalla, братан, ajoyib quribsizlar. Barakalla, ajoyib. Xo'sh, o'zimni cho'chqachalarim, короче, sizlarga topshiriq, menga endermenlarni topib kelinglar. Tezlashinglar, давайте, tez-tez harakat qilamiz. Xo'sh, mana meni endermenlarim kelyapti. Ajoyib endermenlar, juda ham ajoyib. Men juda ham zerikdim va agar iloji bo'lsa, tezroq quvlashmachoq o'ynasanglar, men juda ham xursand bo'lardim, chunki juda ham zerikdim. Agar iloji bo'lsa, mana bu quvla bilan, короче, tutganini yo'q qil. Xo'pmi, ajoyib. Lekin bitta muammo, sen bilan tuta olasanmi, yo'qmi, buni bilmayman. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Зато ko'ramiz dadan nimalar bo'lishini. Ajoyib. Menga mana shunday quvlashmachoqlar juda ham yoqadi. Ayniqsa mana bu effektlar bilan bu juda ham ajoyib va chiroyli. Ya'ni juda ham zo'r ko'rinadi. Bular shunday emasmi? Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Bundan qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'ysanglar, juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Endermenlar hali ham mana bu zombi cho'chqachaga ushlab tushmayapti. Ha, o'zlarini ishlatishmayapti, boshqa narsani emas. Давайте tezlashamiz. Tezlashsangchi, meni juda ham uyaltiryapsan, oy cho'chqacha. Voy, блядь, bo'ldi, yutqazding, короче, yutqazding, cho'chqacha. Xo'sh, xo'sh, давайте, sizlarga topshiriq. Mana bu parkurdan o'tib tashlashinglar kerak. Ha, shunda qanchalik kuchli va zo'r parkurist ekanliklarini bilib bo'laman. Sizlarda miya yo'qmi deyman, ey. Hoy, o'rtadan yurma, блядь, voy, parkur qilishing kerak, братан, nimalar qilyapsan? Hoy, cho'chqa, sen ham, voy, бля, miyalar qayerda, onasini yemsin. Hoy, братан, nimalar qilyapsan? Bu yoqqa. Bu yoqqa, короче, bo'ldi. Bular shunchaki loy ekan. Shunday просто так mana bu parkurdan o'tishni bilishmayapti. Ha, mayli. Hech qisi yo'q. Bularga tushuntirgandan ko'ra shunchaki otib tashlagan yaxshiroq. Ha, mayli. Sizlar bilan Grox bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.